19-chi test tahlili bilan tanishamiz. To'g'ri chiziq bo'ylab harakatlanayotgan moddiy nuqtaning tezligi, demak, berilyapti mana 3 ta kvadrat minus 2 ta plus 2 metr taqsim sekund tenglama bilan ifodalanadi. Harakat boshlangandan 3 sekund o'tkunga qadar bu nuqta qancha masofani bosib o'tadi? Mana ko'rib turibsiz do'stlar, tezlik tenglamasi berilgan. Bundan bitta boshlang'ich olsak, ushbuni boshlang'ichini olsak, ya'ni yo'lga o'tadi, yo'l tenglamasiga o'tadi. Xabaringiz borki, yo'l tenglamasidan bitta hosila olsak, tezlik tenglamasiga o'tardi. Endi hosila olganni orqaga qaytarsak, demak, yo'l tenglamasi kelib chiqadi. Keling, buni orqaga qaytarsak, ya'ni boshlang'ichini topadigan bo'lsak, ST barobar 3T kvadrat, bu T kub bo'ladi. 2T minus T kvadrat bo'ladi. 2 va 2T deb yozamiz. Demak, ushbudan hosil olsangiz, t kub minus t kvadrat plus 2 dan hosil olsangiz, yuqoridagi natija kelib chiqadi. Endi 3 sekund degani uchun, 3 sekunddan so'ng hosil bo'lgan, bosib o'tgan masofani top degani uchun vaqtga 3 qiymatini beramiz. Ya'ni t teng 3. 3 ni kubi minus 3 ni kvadrati plus 2 ko'paytirgan 3. 3 ni kubi 27, 27 dan 3 ni kvadrat 9, 9 ni ayiradigan bo'lsak 18, 18 ni 6 ga qo'shadigan bo'lsak 24. Demak, 3 sekundga qadar 24 metrni bosib o'tar ekan, bu bizda A javobni hosil qiladi. Demak, 19-chi testimiz tahlili A javobga to'g'ri keladi.